Ayni daqiqalarda xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 avtomobil yo'lidamiz. Bilamizki, yo'l harakat qoidalarida belgilab berilgan tartib asosida yuk tashuvchi transport vositalarida belgilangan me'yordan ortiq yuk tashish man etilgan va ushbu talablarni buzish albatta noxush holatlarni yuzaga keltiradi. Ko'rib turganimizdek, mana shu zil rusumli transport vositasida ham albatta o'sha belgilangan talab me'yorlarini buzib, transport vositasiga belgilangan me'yordan ortiqcha yuk ortganligi natijasida rul boshqaruvini yo'qotib, yo'l chetidagi, ya'ni yo'lni ikkiga ajratuvchi beton to'siqqa urilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan va albatta ko'rib turganingizdek, boshqa harakat ishtirokchilariga yo'lni tirbandlik holatini keltirib chiqarib, harakat xavfsizligiga rahna solgan holatini ko'rib turmoqdamiz. Shu o'rinda barcha haydovchilarimiz albatta yo'l harakat qoidalarida belgilangan tartib tamoyillar asosida yuk ortish qoidalariga qat'iy amal qilishsa albatta foydadan xoli bo'lmaydi.